Umurma ey adam desa umur yo'ldir bir quloch debdi. Haqiqatan bir quloch ekan. Kechagina teatrga kelib, kechagina to'topa bilan tanishganmiz. Osh qizdi. Ayol edi. Yerga ursa osonga sapchiydigan ayol edi. Endi Alloh aytgani meni yerda xalifalarim yashaydi degan, bandalarga xalifalarim deb ulug'lagan. To'topam teatrimizning xalifasi edi. Ona xonimiz edi. Oq ro'mollarda teatrga kirib kelgan. Shunday ko'z oldimda turibdi hozir. Shunday ko'z oldimda turibdi. O'zbekiston xalq artisti Tuti Yusupova 1936 yil 10 mart kuni Samarqand viloyatida tug'ilgan. Teatrdagi ilk faoliyatini 1957 yildan boshlagan san'atkor 100 ga yaqin spektakl, teleradio spektakllar va kinolarda o'zbek ayoli, onalar obrazini mahorat bilan yaratgan. Biz bugun Abdullajonning onasi, o'zbek kelinlarining sotchisi deya e'tirof etadigan katta rollar Tutxon aya Yusupovaning san'at olamidagi o'lmas va o'chmas ijodi tomoshabin yuragida qolib ketgan sevimli qahramonlaridir. Aslida ekran va sahnada yaratgan obraz bilan tomoshabin qalbida yashab qolish qismati hamma san'atkorga ham nasib etmaydigan qadrli ne'mat. Lekin aktyorni yo'qotgan xalq u yaratgan qiyofalar, xarakter va katta obrazlar orqali o'z san'atkorini, qadrdon qahramonini hech qachon unutmasligi haqiqat. Teatrimizdagi yana bir yo'qotish. Ustozimiz, maslahatchimiz. Repetitsiyalardan bo'sh paytimiz bo'ladimi? Yoki spektaklga vaqtliroq kelib qolamizmi? Teatr shunda biqinida uylari chopib chiqardik ko'rgani. Har doim dasturxonlar yozilib bo'lardi. Qo'llari shirin edi, hech erinmasdilar. Bu insonni bir qarasangiz havas qiladigan darajada e'zozli inson, butun mamlakat taniydigan, butun mamlakat ardoqlaydigan, o'zi ikkita o'g'illaridan ayrilgan, faqat bittagina qizlari Marhaboxon opamiz farzandli burchini juda chiroyli o'tab, juda onalarga mehr bilan, muhabbat bilan farzandlari bilan birgalikda juda ardoqlab qarashdi. Lekin men Tuti Yusupovaning qizlari bitta demayman. Tuti opamni Miyasarxon degan qizlari bor. Tuti opamni Manzuraxon degan qizlari bor. Tuti opamni Lola Eltoyeva degan qizlari bor. Tuti opamni moddiy, ma'naviy hamisha ko'ngillarini olib, ularni qo'llab-quvvatlab turgan insonlar, Muhabbatxon hoji onamiz borlar. Ozodxon hoji onamiz borlar. Faridaxon Afruz shoiramiz borlar. Ustozim O'zbekiston xalq artisti Rixs Ibrohimova. Endi bugungi kunda marhum deb aytishga majburmiz. O'zbekiston xalq artisti Tuti Yusupovalarni davrasi shunaqa davra ediki, bu davrada diktorlar mana Galina Melnikova, bu davrada olimalar, bu davrada tadbirkorlar, bu davrada ishbilarmonlar, deputatlar, shoiralar mana shunday davralari bor edi bularni. Biz mana shu davraga borib, hamisha ularni hurmatlarini qilib, xizmatlarini qilib, o'sha davrda ishtirok etganimizdan quvonardik. Bugun ana shu davradan bir gavhar yo'qotildi. Bilasizmi, hozir qanaqa hissiyotdaman? Ota-onam rahmatlini berib qo'yganimda shunaqa juda ham yomon qiynalganman. Dardga juda chidamli inson edilar haqiqatan.
buna kadar tahammüyem kurtarılmaydı. Hakikaten hem ularga şu devletimiz tamamen birliyatken, kursatılıyatken gamxorlik, itirafla, izazda buluşları. Allah'a bir adet şükür. İlahım, hemimizde nasip kısın. Tutupam 13 Mart günü 86 yaş karşılaştılar. Şuna kursam bugün tutupu canım. Tolgen küllerdi. Şifahaneye bardik. Birinci kinematografi agentliği qo'ng'iroq qildilar. Barnoxon qo'ng'iroq qilib shunaqa rahbarimiz shunaqa aytyaptilar. Biz tutxona yana tabriklashimiz kerak. Alohida tabrigimiz bor ularga deb biz ko'ndirib alib avvalan bor o'sha yotgan shifoxonani barcha shifokorlariga o'sha ularni qarayotgan Zayniddinga bosh shifokorimizdan ruxsat olib, ular ruxsat berishganiga juda minnatdorman. Yo'q deyishmasdan ruxsat berishdi va o'sha chiroyli katta guldasta bilan sovg'a salom bilan kirib bordik. Shunaqa xursand bo'ldilar. Madaniyat vazirligi har doim har bayramda e'tibordilar, e'zozdilar tutib. Har doim kelib xabar olishardi. Har doim chiroyli guldastalar bilan va o'sha kuni ham kech bo'lishiga qaramasdan o'sha majlisdan chiqishib chiroyli tabrikni yetkazishdi. Tutupamlaki. Shunaqa xursand bo'ldilar ko'rsangiz. Gullarimni qaratib qo'yadilar. Chiroyli qilib taxlab qo'ygan deb devorlarga hammasini solib guldonlarga solib. Chiroyli gul yaxshi ko'rardilar-da juda ham. O'sha kuni juda ham xursand bo'lgan. Eng xursand bo'lgan kunimda hammani duo qilardilar. Juda ham duogo'y inson edilar. Hammaga uzoq umr tiladilar chunki katta tabrik jamoamiz hammasi tabriklab dil istaklarini yozishgan ekan. Men hammasini bir-bir o'qitirib, ko'rsatib, ularga xursand bo'ldim. E'tibor berib, hammasini ko'rdilar, tingladilar. Juda ham xursand bo'ldilar va hammaga ovoz yozuv ham yuborgandilar. Ularga yuborvordim o'sha jamoamizga. Hammaga uzoq umr tilardilar doim. Yaxshilaring umrlari uzoq bo'lsin. Ta'limlaring baraka bo'lsin. Nima yaxshi niyatlar bo'lsa, Alloh qadamingizdan gulg'insin. Didor muborak bo'lsin. Qadamingizdan gulg'insin. Didor muborak bo'lsin. Atrofingizda shogirdlar sizga parvona bo'lsin. Atrofingizda shogirdlaringiz sizga parvona bo'lsin. Gul rayhonlarimsiz, bog'i bo'stonlarimsiz. Gul rayhonlarimsiz, bog'i bo'stonlarimsiz. Qo'shig'imda kuylagan ayyor dostonlarimsiz. Qo'shig'imda kuylagan ayyor dostonlarimsiz. Bog'da gul lolalar, ey mehribon onalar. Bog'da gul lolalar, ey mehribon onalar. Shogirdlar omad kutsa, yuzga kirar ustozlari. Salomat bo'ling. To'tapam meni tog'a derdi. Men to'tichka deb qo'yardim erkalab. Endi to'tapam Alloh juda ko'p sinadi. Juda sinadi. Bir o'ldan judo qildi, undan keyin yana bir o'ldan judo qildi. Undan keyin Mirg'ishakam juda oqibatli mehrli eri bordi, undan judo qildi. Ana o'shundan keyin o'zini ancha oldirib qo'ydi. Lekin shunday bo'lsa ham shu o'limidan bir hafta avval sahnaga chiqqan. Parda oldiga chiqib, xalqqa murojaat qilib, spektakl boshlanishdan avval gapirib chiqib ketgan. Umr shunaqa ekan. Taqdir san'atda, sahnada tomoshabin mehri va muhabbati bilan To'ti Yusupovani qanchalik siylagan bo'lsa, sinovlar, yo'qotishlar, qiyinchiliklar ham ularga begona bo'lmadi. Ikki zabardast o'g'li, yosh kelini, turmush o'rtog'ining vafoti bir mushtipar ayol qalbini huvullatgan bo'lsa-da, qaddini,
nigohlarini hayot qarshisida tik tutib yashashda davom etdi. Dardlari, alamlari bilan dunyoga ayuhannos solmadi. Birovga iddao qilmadi. Bugun yaxshi, ertaga bugundan yaxshi bo'ladi degan sabr ayol ruhiyatini toblasa tobladiki, sindirmadi. Kim bilandir tanish bo'lganim va bu borasida g'ururlanishim to'g'risida deyarli hech qachon gapirmaganman, lekin To'txon opam bilan tanish bo'lganim, ular bilan muloqotda bo'lganim, iste'dodlaridan, ularni salohiyatlaridan, xotin-qizlar qo'mitasida ishlaganimda foydalanganimdan va bu ishga jalb qilganim o'sha ayollarimizni, qizlarimizni o'zbek millatiga xos qadriyatlarini shakllantirishda, qadriyatlarini, o'zbek qadriyatlarini saqlab qolishda olib borayotgan ishlarimda birgalashib harakat qilganmiz. Bu hamkorlik men uchun juda ham qimmatli. To'txon opam bilan gaplashib, ular bilan birga yonma-yon o'tirib suhbatlar olib borardik zalda. To'txon opamlarni ko'rgandan keyin zaldagi barcha ayollar, ular turli xil darajada tarbiya ko'rgan, turli xil darajada umuman san'atga munosabati turli bo'lgan ayollarni hammasini ko'zi bir xil yonishni boshlardi. Ko'ryapsizlar ularni iste'dodlarini kuchini. Uni hamma ham qila olmaydi. Va hammaga ham boya juda ham to'g'ri gapni gapirdingiz. O'zbek ayoli simosini bo'lish nasib etmaydi. Biz baxtli ekanmiz. Men ayniqsa baxtliman. Ana shu o'zbek ayoli simosini olib borayotgan o'zbek aktrisasi bilan birga harakat qilganmiz. Shu jamiyatimizdagi ayollarni ma'naviy balandparvoz so'zga o'xshaydi. Ma'naviy boyitishda ishtirok etganimdan juda ham baxtiyorman. Balkildi ota-onang kelib tiyay, 12 yil o'tib qadring bilib tiyay, ulg'ayib qani kuyov bo'lib sezmab mana, peshonangga tosh yetsa qiz bitib tiyay, ulg'ayib qani kuyov bo'lib sezmab mana, peshonangga tosh yetsa qiz bitib tiyay. Yoningizdagi ikki qanotingiz, biri hayotda davomchingiz, biri ijodda davomchingiz. Kamdan kam hollarda rozi bo'lardilar-da tasvirga tushish uchun. Lekin bugun omadimiz kepti. Vaqtlarni ayamli kepdilar. Keling shu farzandlar haqida, bolaligi, nevaralaringiz haqida. Oy, maqting faqat. Kamdan kam deganingiz mana shu yerda xato bo'ldi. Umuman rozi bo'lmaydilar. Umuman yaxshi ko'rmaydilar. O'sha syomka jarayonlari bo'lsa, men siz bo'la qolsin deb, har doim chetda qarab, kuzatib, hamma tayyorlab, to'tapamlarni o'zlari hech o'rganib ketganmizlar bizdan. Doim sahna ortidagi ishchilar. Ha, mayli. Shunaqa bo'la qolsin. Nima deydi? 65 yil bo'ldi tug'ilganimga, onam. Endi ko'p narsalar o'tib ketdi. Birisi bor, birisi yo'q. Marhaba opa. O'zi adingizga o'xshar ekansiz dedim-ku, lekin borib yoshim ulg'ayib, onamga o'xshab boryapman dedingiz. Qarang, mana siz ham yoshingiz tabarruk yosh. O'zi inson yarim asr yashab qo'ygandan keyin bu yog'iga tabarruklashib boraverar ekanda. Mana shu yoshda onani yonida, yoningizda bo'lishi bu hammaga ham nasib qilurmi? O, bu katta baxt. Qarang, mana shu baxt hozir yoningizda-da. Siz bilasizmi, ilgari hayron bo'lardim-da, mana qizlar uyiga borgandan keyin qolib ketishadi-yu, gapimiz tugamadi, gapga to'ymadik deyishadi. Telefon bo'lsa soatlab gaplashadi. Manda hech qachon unaqa bo'lmagan. Uyga kelganimda birpas gaplashardilar-da, bo'ldi, shu bilan xayol ketdi. Aytdim, ha, rol yodlayotlar dedim. Oshxonada g'imirlardilar-da, borib u bu narsa so'rasam, muncha ko'p savol berasan dedilar-da, haydab chiqarib yuborardilar. Bor darsingni qildirdilar. Hali turmushga chiqmasimni oldim. Faqat dars, bor darsingni qil. Endi o'rtoqlarim bar bilishadi-yu. Sorishardi. Voy, palon artist aniq ekan. Voy, pismadan chatta davom naqa ekan. Oy, shunaqa qilmasam, ishing nima deb. Bir og'izmi?
bitta aktyor haqida biror nima demaganlardi. Voy, men bilmayman. Sen o'sha yerda katta bo'lgansan, oying o'sha yerda, nima bilmaysan? Aytmaysan, gapirmaysan. Baribir borligi suyanchig'ing ekan. Katta suyanchig' ekan, baxt ekan. Endi bilaman. Shu xonadonga kelganimga mana 12 yil bo'ladi, xudo xolisi. Bu jonli qo'llarga kelin bo'lib kelganimga, shu xonadonga kelin bo'lib kelganimga juda ham xursandman. Shu ayolni qo'llarga kelib tarbiya topdim. Shularni xizmatlarini qildim. Yo'qotganimga hali ham ishona olmayman bu jonni deb. Bu jonni qaynanam nima qildi? Mana men o'zi qizlarini, kelinlarimni bunaqa insonni boshqa dunyoga kelmasa kerak deyman. Sabr, bardosh bularni men bu jondan o'rgandim. Hayotga shu bu jonni ko'zlari bilan qaraydigan bo'ldim. Hamma narsaga sabr qiling. Sabr qiling bolam, hammasi yaxshi bo'ladi. Nimadandir siqilsam, nimadir bo'lib qolsa, bu jon desam, mana sabr qiling. Bar hayotda hamma narsa bo'ladi. Kechirimli bo'ling deyurardilar. Kechiring, Alloh uchun kechiring. Bo'ldi. Mana tez yaxshi, spokoyni bo'lasiz. Gaplashib o'tirardik-da, yo'llarda o'tirsam. Shu insonning kelini mana debchi, bir xil payt ishonmasdim-da o'zimga de. Uy g'alati bo'lib ketardim-da. O'tpetga ketib qolsalar, uyimiz g'alati bo'lib qoladi. Kirgimiz ham kelmaydi-da, xo'jayinim bilan-da. Bansiga ketganlardan keyin bu jon uyim suvlab qoldilar desam, ha ertaga chiqarma xudo xolisi. O'tiramiz yana gurunglashib. Kesala bolalarim shunaqa xursand bo'lib ketadi. Banitsaga yotsalar men xuddi bu jon boshqa qaytib kelmaydigan deb ulardilar-da. Ey xudo yo'q ey, xudo xolisi esanimi yaxshi bo'lib kelarlar, tuzalib kelarlar. Yaxshi bo'lib kelsalar bolalarim xursand bo'lib keldilar. Mana farzandim banitsada yotibdi. 2 kundan beri so'rayapti-da. Buvim yaxshimilar? Bu joning banitsadalar. Sen ham kelsang, bu jon ham keladilar. Hozir mana oyjon aytayaptilar, qiynalasiz endi. Bolalaringizga nima deysiz? Qanaqa qilib o'tasiz? Yo'q. Qizim ko'rdi endi. O'g'limi xabari yo'q. Men Tutizovani singillarining qizlari bo'laman. Bizlar munosabatimiz juda yaqin edi. Qulog'imda qolgani, bolam kelmaysanmi deganlar. Onamdan keyin xolamga suyanib qolgandim. Onamni tush ko'rsam, xolamga cho'pardim. Hech kimga aytmasdim. Juda meni yaxshi ko'rardilar. Gulchi deganlar qulog'imdan ketmaydi hech. O'zi ikkitagina opa singil bilan juda yaqin edilar. Biz ko'p farzand bo'lganimiz uchun, yo'l uzoq bo'lgani uchun ko'p kela olmasdilar. Onam tiriklari, tirik paytlarida telefon ham unaqa rivojlanmagandi. Sog'inib-sog'inib yashardilar onam bechora. To'tapam hayotda teatrda ovozini baland ko'tarib gapirmagan. Men esimni tanibmanki, to'tapam juda ham rondiliga ozor bermaydigan qilib gapirardi. Agar yoshlarni orasida biror narsa bo'lsa chaqirib, odob, axloq yuzasidan juda chiroyli qilib tushuntirardiki, o'sha yoshlar shuni tushunardi. O'zi onasidek to'tapamni ardoqlardi. Fazilati, karami keng, beg'ubor ayol edilar. To'tapam bilan sahnada ko'p spektakllarda birga o'ynaganman. Ayniqsa meni esimda qolgani Said Ahmadni Ufuk romani asosida Olimjon Salimov sahnalashtirgan asar bordi, dramasi. Ufuk. Shunda Jannatni o'ynar edi. Men Ikromni o'ynardim, erini o'ynardim. Urushda bir oyog'idan yo'q bo'lib darvozani urganami, uraman. Darvoza qoqilyaptimi deb to'tapam bir qarardi. Shunda yana uramada Jannat deganimda mana ovozimni
eşitip duruyan yerde şok bulup kalardı. Şok bulup kalardı. Çim bulup kalardı. Cennet! Diye ikinci oğazı yürüp barıp darvazanı şaşılıp açıp ne karagende bir ayağım yok. Koltukta hastada turganımı kurup kirip yanında bir aylanardı. Bir aylanıp, aylanıp hayran bulup karab turganda ben aytardım şuna kabup kaldı cennet. Desem işkisi yok da desin. İşkisi yok. Canınız aman kaganıya şükür kılın. Şükür kılın. Bir ayağı nemeyken hani yürüyün de bir taraf ap gelip o sürecinden sahnesine gidip duramazsın. Bütün tutapan bütün vücudu yapırardı. Bütün vücudu. Fakat avaz bir yerden çıkardı o. Lakin vücut yapırardı. Tutapan kaldırıp giderdi beni kur. Şunu hammasını ben partner sıfatı sezip durardı. Cahalatın gesi video filmidir. Onam rolini tutapam o'ynadir deyishganida juda ham qattiq hayajonda bo'lganman. Qanaqa bo'lar ekan? Nimadir keldi, men qabul qilaman yo'qmi? Men endi san'atga kirib kelayotgan yosh hali kichkina aktrisa bo'lsam, unda o'zimni aktrisa deb hali hisoblamasdim. Endi ilk qadamlarim o'sha birinchi rolni menga ishonib berishganidan juda ham xursand bo'lib ketdim. Ota-onam rahmatli ham menga juda xursand bo'lishganda o'shanda to'tapam o'ynar ekanlar deganida. Men qarayman. To'tapamlar bilan urushda ko'rishganmiz. Namanganda syomkam bo'lgan. O'sha birinchi ko'rishganim juda qo'rqqanman qanaqa bo'lar ekan deb. Lekin o'zlari juda kamtar, juda samimiy, juda bir gapirishlari shunda xalqqa birlashib ketadigan, kirib ketadigan oddiy inson ekanlar-da. Men ko'rib juda ham qoyil qolganman. O'sha birinchi ko'rganimda xalqdan muomalalarini ko'rib, oldilariga kelib o'zimni tanishtirganimda dedilar-da, endi boshdan oyoqman qarab chiqdilar-da, lekin indamadi. Shu shunaqa qiralari bor edi. Indamay sukut saqlab qarab turardilar. Choy damlab olib kelardim o'sha mehmonxonada. Qo'rqibgina taqillatib, mumkinmi? Assalomu alaykum deb kirib qo'yma. Ya ser salom ekansan, qizim dedim. Kusur kusur deb chiqib ketgan edim. Meni kuzatib yurgan ekanlar, meni xabarim yo'q. O'sha rol ijro etayotganimda sahnalarda bir kuchli sahnamiz bor, juda ham emotsional, anaqasi kuchli, bir dardli sahna bor. O'sha butun hayotini ostin ustun qoradigan bosh qahramonimiz. O'sha yerda yugurib kelib, onajon, onajon deb o'sha sahnani o'zida hech qanaqa repetitsiyasiz improvizatsiya bo'lib rol ijro etganmiz. Meni urib ketganlar. Sen qiz meni sharmanda qilding deb. Men o'sha yerda o'zimni yo'qotib qo'ymasdan o'sha holatda bo'lganim uchun uni to'g'ri qabul qilib, to'g'ri ijro etib ketganman. Hech esimdan chiqmaydi. Men o'zimga hech narsa demaganman. Bu qizni albatta bizni teatrga olib kelaman men. Biz teatrda ishlash kerak. Har tomonlama bizani teatrga mos ekan, xos ekan degan ekanlar. Buni keyin menga Nuriddin aka rahmatli Qosimov rejissyorimiz aytganlar. Hali senda juda ham yangiliklar bo'ladi. Hali hayotingda juda katta o'zgarishlar bo'ladi. Seni mana shu teatrga loyiq deb ketdilar dedilar. Tutapam butun mamlakat qaysi nuqtasiga borsalar, hamisha sevimli bo'lib qoldilar umrlarining oxirigacha. Yana mana bir narsa ozgina bo'lsa ham yuragimga taskin beradigan narsa shu bo'ldiki, shuncha g'am qussa, shuncha yo'qotishlar, shuncha dard, shuncha qiyinchilik hammasini tik oyoqda
tik oyog'ida yotib qolmasdan o'tkazdilar. Umrlarining oxir gun nuqtasigacha oyoqlari o'zlariga xizmat qildi. Aqllari o'zlariga xizmat qildi. Tillari o'zlariga xizmat qildi, qo'llari o'zlariga xizmat qildi. Bu ham inson uchun juda katta baxt deb o'ylayman men. Yotib qolib, muhtoj bo'lib qolgan joylari yo'q. Hammasi xuddi rejissor tomonidan tuzilganga o'xshagan bir hayot ekan. Buni men endi bilaman. O paytlar bilmasdim. Yoshgina kelinchagim ketdi. Ikkita zabardast o'g'lim ketdi. Bularni o'zi bo'lmaydi hammasini ko'tarish. Chanqaganda o'g'lim shu qo'lda sotiladigan sharbatdan ichgan. O'sha yerda shu infeksiya yuqib ichagidan. O'n minut tishini tishiga qo'yib, mana shunday o'tirardi. Tarqagandan keyin ko'zini ochardi. Xabar keldiki, birinchisiga tushib qoldi, reanimatsiyaga tushib qoldi. Yugurib bordim birinchiga. Borsam, oyijon duo qiling dedi. Voy bolam, albatta duo qilaman, nima bo'lsa. Boshim og'rig'iga chidolmayapman. Men o'tgan hayotimdan hech qachon nolimayman. Juda yaxshi ko'rardilar Samarqandni. Borsalar Samarqandda bayram bo'lardi. Hamma qarindoshlar yig'ilardik. Biz o'zimiz ham hayron qolamizki, shunchalik kuchni qayerdan topdilar? Qanday chidadilar shuncha narsaga? Bunga podchoy ham sababchilar. Juda ham kishi ham rahmatli, juda yaxshi inson edilar. Xafa qildirib qo'ymasdilar hech qachon, faqat yaxshi gap, shirin so'z. Juda havasim kelardi ularga. Xonim deb projekt qilardilar. Samarqandga shunday paxtaga o'ragandek olib borardilar. Orqaga yotqizib mashinada juda ham avaylab olib borardilar. Havasimiz kelardi. Endi shu bir-birlariga suyanib, bir-birlaridan kuch olganmi? Bizlar ham hayron. Shu hech ham shuncha og'ir narsani o'tkazgan odamga o'xshamasdilar. Samarqandga borsalar ham javuncha bildirmasdilar. Faqat yaxshi gapni gapirardilar. Faqat o'tganlarini, uncha og'ir narsalarni ko'p aytmasdilar. Men bilardim, men bilaman, lekin boshqalarga hammaga aytib yotmasdilar. Ay, yashanglar, sog' bo'linglar. Esingizda mi, Mirg'azi aka bir borganimda, Mirg'azi aka bilan o'tirganimizda aytib berdilar, mashinada hali xonimni olib ketgani keldim deb nima qilib olib ketardilar deb bir kuni ikkalangiz mashinada ketgansiz, tez haydardilar-ku, cholingiz. Ha, to'xtatishgan. Keyin sizni ko'rib nima qilib, ha mayli ehtiyot bo'ling deyishgan. Keyin yana tez haydaganlar, yana to'xtatishgandi. Bir qiz kam aytganlarki, endi biz mana shunaqa tez haydaymizda, hali bir yosh chiroyli xotinlarni ham olish umidimiz bor. Deb hazillashganlar, to'tib ham, "Yo, manchi, man qayerda bo'lamasam, siz o'shanday bo'lasizmi?" deganlar. Rosa hazillashib, kulishib o'tirganmiz. Teatrni gapirib, Mirg'azga necha yil ishlaganlar birga hazillarni, a? Haqiqatan spektaklga olib kelardilar, olib ketardilar, keyin kelaversalar, "Tutapa yigitingiz keldilar, yigitingiz." Turdilar, boshda turardilar. "Xonimni kutib turibman. Chiqyaptilarmi, xonim?" deb turardilar. Juda ham bir muhabbat bilan yashashdi lekin. Endi yoshlikda. Kelgandan keyin Totxon opamlar bilan bir necha bor suhbatlashdik. Xo'jayinlarini kasalligi tufayli xo'jayinlariga bo'lgan munosabatlari o'zlarini ham sog'liqlarida muammo bo'lishiga qaramasdan xo'jayinlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha birga harakat qilganmiz. Men bu ayolni bemor umr yo'ldoshiga bo'lgan munosabatlarini ham namuna qilib aytmoqchi edim. Chunki xonadonlarga o'sha vaqtda kirganimda ba'zi bir oilalarda umr yo'ldoshida qandaydir kasallik bo'lsa yo oilada qandaydir bir
oila a'zolarini kimdir kasal bo'lsa, oilada betartiblik, qandaydir bir jonsaraklik kuzatilardi. Men to'tapamlar uylariga borganimda osoyishtalik, ozodalik, qandaydir bir fayz, farishtalar ko'p xonadonga o'xshagan xonadonga kirib kelganman, xonadonlardan gul hidi kelardi. Bemor bor xonadonga o'xshamas edi. Bu albatta vafodor ayolni, saramjon sarishtalik ayolni men hozir to'txona pamlarni nafaqat aktrisa, balkim uy bekasi sifatida, ayol sifatida naqadar kuchli inson ekanliklarini alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Ularni ayollik intizomini buzmaganliklarini ko'rdim-da. Bu albatta juda ham katta kuch talab qiladi. Birdaniga dublyajga chaqirib qolishardi. Yo'q, bora olmayman desam, xo'jayin vaqtdan chaqirgandan keyin boratdi dedirdilar. Uf, durdum da shunday yig'ishtirib qo'yardim. Adashib ketmaslik uchun bir borib kelardim. Yana keldim. A bularni osh ovqat ichi. Keyin ertalab ishga bironta shirinlik tayyorlashim kerak edi yoki cholimish somsani yaxshi ko'rardilar ertalab issiqqina. Xamirni kechqurun qilib qo'yib, qiymasini tayyorlab qo'yib, ichini tuzib, duxovkaga tiqib, bular uyqudan turguncha chiroyli somsalar tayyorlardi. Yetdilar. Lekin biror marta cholim rahmatlik choysiz chiqib ketmaganlar edi. Choy ichmasdan chiqmaganlar. Ey, shoshma, ey shoshma. Mana mana keyin kelib ishlab keting, ishlab keting. Og'izlariga tiqardi. Balki oilada ayol kishi shunaqa bo'lish kerakdir. Ba'zan erkaklarimiz charchaydi, uxlab qoladi. O'rnidan turadi, hech narsa yemasdan kiyinib chopadi. Ana shunaqa paytda eshikni tayda turib, oyoq kiyim kiyayotganda tishlab oling, shuni yeb oling, mana shuni ichib oling, issiq ichingizga chiqib, issiq kirsin degan narsa bir mehr bor. Bilan bo'lsa mehr. Mehr bor shu oilani juplashtirishda. Ayol kishining mana shu qanaqa qat'iyatligi. Yerda muzika, muzika. Kelinlar qo'zg'olmagi sotdin oling. Butunlay boshqacha. Saqich chaynab yurganda saqich olmamiga bekitib qo'yib qo'yganda bittasi bilan inoga gaplashganda qaynanasi kelib kim bilan gaplashyapsan desa, oy hozir so'rayman. Ha, kimsiz deb avval qalin so'rashib, keyin kimsiz. Shu o'zbek xarakterini juda ham chiroyli qilib ochib bergan. To'tapama yurishlarida ham boshqa narsalar bor edi. Sotdi deganda men teatrda to'tapam ko'z oldimga keladi. Men to'tapam bilan kelinlar qo'zg'olonini 800 marotaba o'ynaganman. 800 marotaba. Biror joyda falsh degan narsa bor. O'rislarda unaqa narsa to'tapamda yo'q edi. Sahnaga bo'lgan juda mehr kuchli edi to'tapamda. Endi teatrning onasi edi. To'tapam ona edi. Mana endi yillar o'tdi, yillar o'tdi. 66 yil. Bu kichkina mart katta hajmda ko'p narsani ko'rdim. Men yoshlardan ham ko'p o'rgandim. Endi yoshlik boshqacha. Baxtijor oila. Pожалуйста. Очень страдаточный. Бу spektaklni hammaga atab yozilgan edi. Keyin birdaniga shunaqa bo'ldi dediki, men ularga dublyor bo'lib qoldim. Yomon bo'lganman juda. Juda o'zimni o'ldiraman endi. Rol yo'q, qilmadim deb. Hapsani shop shoshmay turgan, men ko'rsataman senga degan narsa o'zimda bo'ldi. E shunaqa bo'ldi ham. Keyinchalik shunaqa o'zbek sotchisi bo'lib qoldim. O'zbeklar
sattı sınaklardı. Çevarlıyım kıyamandı. Ana. Çevarlıydım, 50 yıl kıldım. Kup, kirişerdi. Kılışardım, tikerdim. Bize giyem kopçilik bu yerdeki kızlarımızga hammasiga sarpalariga chiroyli chiroyli kiyimni tikib berganlar. Atlas ko'nilarim hali ham bor. Mana Zulfiya rolini o'ynab chiqqanimda albatta mana shu ustozim tikkan ko'nini kiyib chiqaman. Juda chiroyli qilib tikib berganlar. Haligacha qadrlab olib qo'yganman mana shu tikkan sarpadagi kiyimlaringizni. Onalar chevar bo'lganlar. Onalaridan o'tgan bu chevarchilik. Keyin shu juda qiziqqanlar uchun shu chevarchilik ham qilardilar. Endi qiynalganda o'zlari aytib berganlar. Teatrda endi ish boshlaganlarida juda qiynalganlarida kechasi bilan chevarchilik qilganlar. Ana keyin bizlarga ham tikib berganlar. Keyin o'sha bir kelganimda mashinalarni menga sovg'a qildilar, tikish mashinalarini. Shuni ishlab olib borib to'xtab qolmasin deb mashinalarini sovg'a qildilar, tikish mashinalarini. Men teatr jamoasida ularni yubileylarda ham birga bo'lganman va teatr jamoasini ularga bo'lgan munosabati to'g'ri, ular juda ham hurmat qilishadi, ularni ustoz deb bilishadi, lekin men uchun qimmatligi To'txon opamlarni teatr jamoasiga bo'lgan munosabatlari. Bugungi kunda sal obro' topib, oyog'i yerdan uzilib, odam tanimaydigan holatlar uchrab turadigan jamiyatda bunday namuna juda ham qimmatli. O'sha kichikroq yoshdagi nabiraday qarash, o'rta yoshdagi farzanddek qarash, o'zlaridan teng va o'zlaridan kattalarga ustozga o'xshab qarash ni men To'txon opamlarda ko'rganman va cheksiz kamtarlik. Cheksiz kamtarlik shunaqa andisha bilan murojaat qilardilar. Bu o'sha ba'zi bir ayollarimizga albatta namuna bo'lish kerak bo'lgan holat deb aytaman. Aktrisa sifatida esa bilasiz, millatni o'sha ma'naviy mezonlarini shakllantirishda bir kunlik ish yo bir marta chiqib yaxshi tarbiya bunday bo'ladi degan suhbatlar bilan erishilmaydi. Bu o'sha har bir millatni o'zini namunasi o'sha Lutfxonim Sarimsoqova, Zaynab Sadriyeva singari o'sha o'zbek onasi timsolida o'tgan buyuk aktrisalarimiz qatori To'txon opamlar ham ana shu o'zbek teatrining, o'zbek san'atining o'sha ona timsolini ko'rsatgan mana ko'rsatayotgan deb hali ham bizning qatorimizda ekanliklaridan hech o'zimni yengi mubolag'a emas. Dunyodan o'tishlaridan bir hafta 10 kun oldin ham sahnaga chiqdilarda. Tomoshabinni qarshisiga chiqdilarda. Bu nima tonat deydi. Buni bardosh deydi. Yana bir narsani aytmoqchiman, bu narsani aytishim qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri. O'zbek ayolichi, o'zbek onasi oxirgi daqiqalarda ham bolam derkanda 2008-yilda kichkina o'g'illar dunyodan o'tgan Mirkamol shu ko'kcha qabristoniga qo'yilgan o'limlarini oldin vasiyat qilibdilarki, endi hammani ham kenja farzand o'ziga aziz, shu Mirkamolim yolg'iz qolgan, meni Mirkamol qabrga qo'yinglar debdilar. Hattoki jon berayotganda ham ona bolam derkanda mana shu narsalarni ko'rib men aytamanki, sabr uchun yaralgan ayol, bardosh uchun yaralgan ayol, mehnat uchun yaralgan ayol, zahmat uchun yaralgan ayol va alohida onaxonimiz prezidentimizning nazarlarida bo'ldilar. Xalqni e'tiborida bo'ldilar, davlat mukofotlari, O'zbekiston xalq artisti va qator rollar ijro etdilar. Bu bilan men To'txon aya Yusupovani e'zozli ayol deb ayta olaman. Oxiratlari obod bo'lsin. Qolganlarga Alloh sabr va xayrli umr bersin. To'tapam juda oqibatli, mehrli odam edi. Mana qarangki, shu oqibatli, mehrli bo'lgani uchun ham O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Lola Eltoyeva o'zini bolasidek qaradi shu qiz. O'zini
ömrünü ahırı geçe Lala tutapamı başıda bugün. Ömrünü ahırı geçe tutapamı. Lala'ya bütün başkaca bir hırı koygenedir. Özü hamma aktrislerimiz yanışır ki Lala'ya Allah'a da mihir koygenedir. Lala'ya tutapamı Allah'a da mihir koygenedir. Bir gün boş koymagan. Siyomkadan boş mısın? Teatrdan boş mısın? Darulo. Tutapamı al diye çıkardım. Olsam iri var, borları var. Üde özünün yalışı gümüşleri var, yügür yügürleri var. Kamçılıkları vardır. Onunla karamaz Lala. Lakin hemen teatrda yakışı bilirdi. Hemen Lala'nın dua kılı yaptı. Dua kılı yaptı. İlahim onları bakı bulsun Lala'nın. Hiç kim kesel bulmazsın dediler. Bana şu gap kub kub tekrarlar bile ahar gibiydi. Tutup canım... ...ne fakat biz sanatkarlarını, belki bütün Uzbekistan'ın mihri derya anasıydılar. İdilerdi, otken zamanda gebiriş ağır eken cüdyem. Tutup'ım... ...menge bildirgen işançlarını... ...umurum ağır geçe... ...aklaş üçün... ...Allah'ım, ilahım küçük kuvvet versin menge. Ahiretleri abad. Cayları cennetten bulsun. Ben hiç kaçan alamayım. Çünkü şu ötken hayatım devamındaki ogen ugutlarım, ogen bir yakşı niyetlerim, mihir, akbet, yokluk, barlık, bunlar hammasi mujassam bo'lganda bir mehribon ona paydo bo'ladi. Shu bir mehribon ona bo'lganligimdan Allohdan behad minnatdorchilik, Allohga behad hamd sano aytaman. Meni shunday inson qilib yaratganligi uchun. Xalqimga omonlik tilayman. Xalqim shunchalik ardoqlagan ekan, men xalqimga boshim yerga tekkuncha egilib minnatdorchilik bildiraman. San'atkor dunyoga kelmaydi bekor. U ko'kdan zaminga tushgan farishta. Unga sirlarini ishonar Jabbor bandamga ko'makdosh bo'l der har ishda. Uning nigohlari g'ussadan xira. Uning yuragini xoritgan g'ulu turmushning qorong'u sarobi ichra umid shu'lasiday yaraqlaydi u. San'atkor ko'zida hamisha armon mo'jiza yaratar jonidan kecha zo'r qilib yashar u tadbirkor rahmon mangu dunyosiga olib ketguncha. Gullar uning uchun ochilar asli. Uning uchun sayrar bog'ning qushlari. Rahmon dargohiga bir xazon fasli jo'naydi. Zaminda qolar shulari. Mening qalbimda armonlar bisyor qaramay muvaqqat davru davronga ko'rishguncha deb ketaman do'stiyor buyuk ustozlarim ketgan tomonga.